بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدرلي دوستlar برادرlar إسلام ماهيات وتلقين دستور بويچه yangi ko'rsatuvimiz efirga uzatildi. Birinchi etap O'zbekiston 24 kanalidan berildi. Alloh nasib qilsa, hozir ikkinchi ko'rsatuvni takrorini beradigan. Shuning uchun televizordan ko'rish imkoniyati yo'q birodarlarimizga Alloh nasib qilsa, bu jonli muloqotda e'lon qilish rejam bor edi. Savol-javoblar tagiga yozilsa, shariat nuqtai nazaridan tushunmagan joylarimiz bo'lsa, Alloh nasib qilsa, mulohazasini, muzokarasini olib boramiz. Televizordan ko'radiganlar hozir O'zbekiston kanalidan beradi. Hozir O'zbekistondagi xabarlar tugadi. Inshaalloh endi bu ko'rsatuvni beriladi. Hijrat mavzusi edi. Hijrat shariatning istilohi nuqtai nazaridan hijratning turlari va unga bo'lgan ta'riflarga to'xtaldik. To'g'rirog'i mavzu keng edi. Biz qisqa bir soatga sig'dirdik zo'rg'a. Kengayib ketayotgan edi. Alloh nasib qilsa, shu suhbatni hozir jonli muloqotga qo'yaman. Inshaalloh suhbatning, ya'ni jonli muloqotdagi ko'rsatuv mulohazalarini komment izohlarida yozamiz. E'tibor bergan bo'lsanglar, shu kunlarda mana shu ba'zi bo'lgan noxush voqealarning oqibatida troll kompaniyalarining ishga tushganligi to'g'risida biz ochiq-oydin gapirgan edik. Uning isboti sifatida ko'p narsalarni ahli ilmlarimiz ko'rsatyapti bizga. Demak, biz troll kompaniyalardan trolling qilayotgan, ya'ni nomini berkitib olib, o'ziga Umar ibn Xattobni nomini qo'yib olib, turli Abu Mabularni qo'yib olib, musulmonlarni chalg'itib, ularni g'alayonga keltirishga urinayotganlarning xiylasiga aldanmasligimiz kerak. Islomni asl mohiyati bilan o'rganishimiz kerak va unga noto'g'ri talqindan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Alloh o'zi muvaffaq qilsin. Ko'rsatuv boshladi mana. Muqaddas islom dinini niqob qilib boshqa ko'chalarga kirib ketayotgan johil kimsalar bir narsani tushunmaydi yoki tushunishni istamaydi. Ya'ni islom faqat nurli hayotga, ilm ma'rifatga, yaxshilikka undaydi. Hech qachon qunrizlik, qotillik, zo'ravonlikka chaqirmaydi. Ana shu haqiqatni tan olmasdan soxta g'oyalarga aldanib, zararli oqimlarga kirish, terrorchi bo'lish bu O'zbekiston xalqiga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Turkum ko'rsatuvimizning ilk sonida jihod mavzusiga to'xtalgan. Bu esa faqalangi guruhlar tomonidan usul taqdim qilinayotgan yana bir tushuncha. Hijrat haqida so'z yuritishni maqsadga muvofiq deb bildi. Hijrat, u o'zi nima? Uning asl mohiyati bilan buzuq taqdim orasidagi farqchi. Bugungi suhbatimizni yana bugun Rahbar Muxtor Ali domla bilan birgalikda davom ettiramiz. Domla, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Abdulla aka, sir emas, bugun hijrat so'zi haqida, uni talqini haqida ijtimoiy tarmoqlarda odamlar tomonidan turli fikrlar bildirilyapti. Keling, dastlab yana mana shu hijrat so'zining mohiyati haqida to'xtalaylik. Aslida hijrat nima? Uning shar'iy va istilohiy lug'aviy ma'nolarini tushuntirib bersangiz, marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Ammo ba'd. Hijrat so'zi arabiy lug'atlar sirasiga kiradi. Bu to'g'risida ulamolar bir qancha ma'nolarni ifoda qilishini aytishgan. Hijratni uzilish ma'nosi, uzoqlashish, bir narsani tark qilish, sog'inchi bilan tashlab ketish ma'nolarini ifoda qilishini bayon qilgan. Undan tashqari hijrat so'zining o'sha hajara kalimasi, hijron kalimalari o'zbek adabiy lug'at etimologiyasiga kirgan. Masalan, hijronli dunyo deydi yoki o'ziga yetisha olmagan
mahbubiga nisbatan hijronda yurganligi to'g'risidagi lug'atlarni ishlatiladi. Bu o'sha sog'inch bilan tark qilish ma'nosiga ko'proq urg'u beradi. Undan tashqari, islom tarixi tarix sifatida hijriy yil bilan hisoblanadi. Buni hammamiz eshitib bilamiz. Mana shu hijriy hijratga aloqador voqealarga tegishli bo'lganligi uchun hijriy sana deb nomlangan. Hijratning endi istilohiy ma'nolari bor. Istiloh degani o'sha hijratning shar'iy ma'no kasb qiladigan vaqtida qanday ishlatiladi. Bu to'g'risida ham ulamolarimiz bir qancha ta'riflarni aytishgan. Shomil ta'rif kufr diyoridan islom diyoriga chiqib ketishlikka hijrat deb nomlanadi. Ya'ni hijrat ko'chish. Ikkinchisi Alloh harom qilgan narsalarni tark qilish bilan ta'riflanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan qaysi musulmon afzal musulmon deb so'ralganda payg'ambar alayhissalotu vasallam musulmon odam eng yaxshi musulmon boshqa musulmonlar uning qo'li va tilidan salomat bo'lgan odamdir. Muhojir, haqiqiy muhojir Alloh nahiy qilgan, ya'ni Alloh qaytargan narsalardan chetlangan odamdir deganlar. Mana shu hadisda chetlanish, uzoqlashish, tark qilish ma'nolari bor. Shu o'rinda hijratdan noto'g'ri tarkib sifatida foydalanadigan siyosiy maqsadlarni ortidan boshqariladigan tushunchadagi odamlar hijrat qilish kerak. Masalan, bu mamlakatlarni tashlab bizni oldingizga kelishlar kerak degan talqin bilan ba'zi oyatlar, ba'zi hadislarni buzib odamlarni ongiga singdirmoqchi bo'lishadi. Va odamlarni o'z yurtini tashlab ketishligida yurtiga nisbatan nafrat uyg'otishga harakat qilishadi va bu nafratdan foydalanib, ularni qo'liga qurol berib, tinch aholini, insoniyatni o'ldirishlikka harakat qilishadi. Bu islom maqsadlariga mutlaqo zid hisoblanadi. Chunki islom nafaqat bu inson o'ldirishlikni, nohaq odam o'ldirishlikni, balki hatto chumoliga ham ozor berishlikni taqiqlaydi. Biz hammasini yig'ishtirib qo'yaylikda, eng kichkina hayvonlardan bo'lgan chumolini olaylik. Shu chumoliga ozor berish mumkin emas deydi biz dinimizda. Alloh taolo Qur'oni Karimni suralardan birini Naml surasi, chumoli surasi deb atab qo'ydi. O'zining payg'ambarlaridan bir payg'ambar chumolini uyasini bostirganda, demak oyat tushirib shu ishni noto'g'ri ekanligini bayon qildi. Mana shuni esda qolaylik. Eng kichkina jonzotlardan biri chumoliga ozor berish musulmonni odatidan tashqari ish. Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Endi hammasini qo'yaylik-da, odamga bo'lgan munosabat. Ya'ni musulmon shaxsni, mu'min shaxsni odamga, odam zotiga bo'lgan muomalasi qanday bo'ladi? Shuni o'rganaylik. Undan oldin o'zimiz kimligimizni bilaylik. Mu'min degani nima degan? Mu'min so'zi amin, amon, amonlik so'zidan olingan. Allohga iymon keltirib, Allohni demak turli jazolardan omonda qoladi. Mu'min degani inson, ya'niki omonlik insoni. Boshqalarga omonlik bergan inson. Undan boshqalarga yomonlik yetmaydi degani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining hadislaridan birida mu'minni ta'riflab, mu'min odamlar undan nafsini va molini omonda bo'lishiga ishongan shaxsdir degan. Mu'min shaxs kim desa, odamlar hammasi bu mu'min. Mani jonimga ham zarar yetkazmaydi, molimga ham zarar yetkazmaydi, chunki bu mu'min deydi. Ana mu'minlik sharafi shu. Na jamodat, jonsiz narsalar olamiga, na hayvonot, na insoniyat olamiga zarar yetkazmaydigan, omonda bo'ladigan inson mu'min inson. Musulmonchi. Musulmonchi. Musulmon islomdan olingan. Taslim bo'luvchi inson degani. Allohning amriga taslim bo'lish. Islomning ma'nosi bittasi tinchlik, ikkinchisi salomatlik. Bizning dinimiz tinchlik, salomatlik dini. Biz musulmonmiz, biz tinchlik, salomatlik insonimiz. Bizdan faqat tinchlik chiqadi, bizdan faqat salomatlik chiqadi. Abu Bakr, mana hijrat so'zining
lug'aviy, islohiy, shar'iy ma'nolarni ko'rib chiqdik. Shu o'rinda bu hijratning mohiyatini yanada kengroq ochish, tomoshabinlarimizga yetkazish maqsadida uning turlari, sabablari va maqsadlari haqida suhbatlashsak. Hijrat o'zi aslan qismlarga bo'ladigan bo'lsak, ikki turga bo'linadi. Umumiy ma'noda ikki tur. Bu ma'naviy va hissiy ma'noda. Ibn Hajar rahimahulloh bu Fathul Boriyni musannifi, Imom Buxoriyni sahih to'plamlarini shorihlaridan u kishi hijratni zohiriy va botiniy deb ta'riflaganlar. Bu inson zohir ma'noda bir makondan boshqa makonga ko'chishlik hijratini nomlagan bo'lsalar, botiniy Alloh harom qilgan narsalardan chetlashish ma'nosiga urg'u berganlar. Bu taqsimotini hazrat ustozimiz 5 ga taqsim qilganlar. Ustozimizni taqsimotlarida o'sha makon hijratini din fitnalaridan o'zini, ya'ni dinli fitnalarga tushib qolmaslik uchun dinini saqlashlik ma'nosida ko'chishlikka birinchi makoniy hijratni belgilaganlar. Bu o'sha agar bir musulmon odam o'zining dini vojibotlarini amalga oshira olmaydigan jamiyatga tushib qolsa, o'sha joyda dinini muhofaza qilishlik uchun boshqa bir makonga ko'chib o'tishligiga ruxsat beriladi. Ba'zan bu vojib bo'ladi, ba'zan mustahab bo'ladi. Buni shar'iy hukmlari alohida ta'riflanadi. Shunaqa o'rinlarda ta'kidlab ketishimiz kerak. Inson bunaqangi vojib yoki makondan makonga ko'chishlik mavzularida o'ziga o'zi hukm o'qishlikdan ehtiyot bo'lishi kerak. Men bu joydan ko'chib ketyapman, falonchilar kofir, men hijrat qilyapman degan shaxsiy tashabbus bilan da'volarni qilmaslik kerak. Bunaqa mavzularda ilm ahllarimizdan, imom peshvolarimizdan maslahat olish kerak. Qilayotgan ishini shar'iy nuqtai nazardan, ahli ilmlardan so'rab bilish kerak. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan. Agar bilmasanglar, zikr ahlidan so'ranglar degan. Islom insonlarni ilmga, ma'rifatga, islohga buyuradi. Hech qachon jaholatga, buzg'unchilikka, fasodga buyurmaydi. Oldimizda bir masala chiqdimi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Shuni qilmoqchimiz, ilmimiz yo'q. Demak, to'xta. Men shu ishni qilmoqchiman. Bu ish bo'yicha dinimning ta'limoti nima ekan degan savolni birinchi qo'yish kerak. Ana o'sha narsani o'rganib olib, keyin kirib o'sha ishni qilsin. Bugun bir tanish odam kelib, ba'zi bir hojatlari bor ekan, so'rab gaplashib, yana dehqon odamlarda nimadan so'radi, ushurdan so'radida, yana bir savol bor tasirda qoldi. Nima savol desam, hozir mana bu Iroqda bo'layotgan munosabat qanaqa tushunamiz? Men oddiy odam, qirq umrim ushlayapti, menimcha musulmonman, musulmon ushlayapti. Yana u yerda har xil gaplar chiqyapti. Oddiy musulmon sifatida biz nima qilishimiz kerak? Munosabatimiz qanaqa bo'lishi kerak? Deb so'rab qoldi. Haqiqiy to'g'ri savolni berdi va o'sha o'zi tushunmaganligini tushungan deb o'ylagan odamdan so'radi. Yaxshi. O'shani tushunmaganligini so'rash kerak. Bilmaganidan o'zicha hukm chiqarmasin shariat bo'yicha. Shariatni biladigan odamdan so'rasa, mana javobini oladi. Mas'uliyat haligi biluvchini zimmasiga tushadi. Keyin mana odamga tushuntirdim. Aytdim, haqiqatdan musulmonman, musulmon urushyapti. Bir-birini qonunni to'payapti. Har birini davosi o'ziga yetarli. Endi bizni ularga bo'ladigan munosabatimiz Allohga iltijo qilib, Alloh shularga insof berdi. Shularni aqli tushini o'ziga qaytardi. Bir-biriga vahshiyga aylanib qonun to'kishdan to'xtatsin. Bolalarni yetim qilishdan, xotinlarni qul qilishdan, musulmon yurtini vayron qilishdan, asoba atliqalarni portlatishdan to'xtatsin sular, deb odamga iltijo qilaylik degan ma'noni aytdi. Keyingi turi jon omonligi uchun, jonini muhofaza qilishlik uchun hijrat qilishlikka ruxsat beriladi. Bir insonning joniga tahdid bo'lib turgan bo'lsa, bu tahdid unga nohaq bo'layotgan bo'lsa, u inson o'zining jonini muhofaza qilishlik uchun hijrat qilib qochish kerak bo'ladi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Makke davridagi din davatları en ağır vaziyet bo'lgan, bu 13 yıl devam etken. Mana şu 13 yıl devamında ko'rmagan kunlari qolmagan. Hatta namaz okup turgan paytlarida tuyanın iç bağrını müşrikler gelip Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın yelkalariga başlarına taşlab qo'yishgan. Sajdadan başlarını ko'tarolmay qolganlar. Fatima onamiz, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın kalimalari, kızları yugurup gelip üstlerinden şu tüyenin içi bağrını alıp taşıyanlar da keyin başlarını ko'targanlar. Mana şuna kanka ağır vaziyetlerde ham sabır kılıp turganlar. Ahirgi çare müşrikler maslahat kılışıp bu barcha tarih kitaplarımızda, hadis toplamlarımızda ham var. O şanımızdan kılınan rivayet var. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın camlarına kast kılıştığını rejalaştırıştı. Bu rece öte makkarana, öte bir şeytani rece buldu. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bir keçede 12 kabilenin yigitleri gelip uruşlikli maksat kılıştı. Bana şu suikast, noturi cinayi maksatını Allah Teala peygamberimizle bildirdi ve camlarını himayesi için hicret kılıştı. Çıktılar, Allah Teala bunu izin verdi. Bundan taşkara bizi özümüzün tarihimizde hem bu yokşulda vakiler bulgen. Bizde ajdatlarımızdan ziyali katlarını o şey dahri tüzüm kegende represiya kıldı. Yani katakan kılıçını başladı. Kim ziyali bulsa, kim İslam talimatlarından, dinden haberdar bulsa ularını ya kulak kılıçlikke ya ki o şey malum bir ayıplarını boynuna koyup öldürüşlükke hareket kıldı. O şey payette bazı ajdatlarımız mamlakatını taşlab ketishlikka mecbur bo'lishgan. Ular jonini himoya qilib ketishlikka mecbur bo'lgan. Lekin ulamolar shu o'rinda ham aytishadiki, hamma ketib yubormasligi kerak. O'sha hatto o'sha davrda ham nimaga? Mamlakatni tamomila kufr nizomiga topshirib qo'ymaslik kerak. Chunki dahriy tuzum kelib, bu mamlakatni o'zining buzg'unchi g'oyalari bilan bosib olmasligi uchun millat sabr bilan o'zining dinini amalini qilib turishligi kerak. O'sha davrda ham qiyin bo'lsa-da janozalar o'qilgani, hech bir nikohsiz farzand tug'ilmagani, tug'ilgan bolalarga ism qo'yish, nikoh, janoza marosimlari islom rukunlariga ko'ra amalga oshirilganini ta'kidlashadi. Bu albatta millatimizning qahramonligi. O'sha qahramonlik, o'sha sabr, o'sha bardoshning mukofoti bo'ladi. Alloh taolo millatimizga mustaqilligini qaytib berdi. Alloh taolo bu millatimizni yana o'zimizni erkimizga, e'tiqod erkimizga qaytarib berdi. Bu misollar albatta o'sha jon omonligi uchun qilinadigan hijratlarda misol sifatida keltiriladi. Mana shu o'rinda ba'zi ulamolar bor, Abul Abbos Harroniyga o'xshagan ba'zi ulamolar ajoyib usul qoidalarini keltirishgan. O'sha qoidalarda aytadilarki, ahli bid'at, ya'ni buzuqlikka da'vat qiladigan toifalar dalil keltirsa, o'shalarning dalilida o'zlariga raddiya bor deydi. Raddiyani boshqa matndan emas, ular keltirayotgan dalildan izlagin deydi. Mana joyda hijratning jon omonligi uchun qochish kerak deydi. Bugungi kunda musulmonlarning fikrlariga noto'g'ri talqinini kiritayotgan odamlar hijrat qilinglar deb odamlarni urush o'choqlariga chaqirishyapti. O'zlarining poligonlariga chaqirishyapti, qo'llariga qurol berishyapti. Aksar odamlar u joyga borganlarida jon omonligidan xavotirga tushishadi. Ularning bir qanchalarining o'lim xabarlari kelib turadi, bir qanchalarining nomi dom-daraksiz yo'qolib ketyapti. Aslida hijrat deganda o'sha diyorlardan qochib tinch mamlakatlarga, musulmonlar yashayotgan ibodatlarni bemalol amalga oshirayotgan mamlakatlarga kelishlari kerak. Jon omonligi o'sha joydan qochib kelishi kerak. Yuqoridagi din fitnalaridan ham, ya'ni dinlarini fitnalardan asrash uchun ham hijrat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda siyosiy maydondagi urush o'choqlaridan tezda qochib chiqish kerak. Bu joylar dinini ham, jonini ham omonda saqlaydigan joylar emas. Bu joydan hijrat qilish kerak. Aslida u joydan hijrat. Aslida u joydan hijrat qilish kerak. Mana bu o'sha ulamolarimizning ta'riflaridagi usullaridagi ajoyib qoidalardan biri. Va shu o'rinda ayrim firqalangan toifalarning hijrat borasidagi talqiniga e'tibor qarasak, marhamat. Bugungi madrasa bo'ylarimizdan
tashkil topgan bo'lib, o'zimizni shu hijrat davrida ularda ko'pchiligini dadalari shahid bo'lgan. O'zlarining dadalari shahid bo'lgandan keyin jonimizga omonat bo'lib qolgan bo'lgan. Shuning uchun ularga biz o'z qo'limizdan beryapti, ishonib ular kelajakda katta katta qo'mondon, qo'mondon bilan birga ketamiz inshaalloh. Bu maskanimizdagi bolalarda yoshi eng kichigi 14, 15 va kattalari 18-19 yosh. Ko'plari hofizul Qur'on, ilm o'qigan, o'sha madrasalarimizda ta'limlarni tugatgandan keyin bu lashkar hisobiga o'tgandan keyin ularni biz xos ta'lim berib o'rgatyapmiz. O'zlarimiz bor, hali madrasamizda yuzlab farzandlarimiz katta bo'lyapti. Inshaalloh bular ham kelajakda 14-15 yoshga yetib qolsa ularga ham shunday nizomiy ta'limlar beramiz degan shunday niyatlarimiz bor. Bu xususda marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining fikrlariga ham quloq tutsak. O'tgan yozda bir mana shu yaqin qo'shni davlatlarning katta ulamolari bilan gaplashib qolib o'tirib aytyapti. Bizi bir tanishimiz deydi, tanish oila ota-ona yig'lab kelib bola chaqasi bilan menga murojaat qilishdi. Nima bo'ldi? Ha, o'g'limiz tuppa tuzuk ishi bor, daromadi yaxshi. Namozini o'qib, Qur'onini o'qib, bola-chaqasini bizni boqib turuvdi. Bola-chaqani ham, ishini ham hamma uyg'un tashab, hozir men urushga ketdim deb ketib qoldi. Xudoni zorini qilib yig'layapmiz, bizga quloq solmayapti. Qani o'zi, u ketgan. Bir topsa bo'ladimi, mana telefoni bor. Men telefonni olib telefon qildim deydi. Telefon qilsa, ha, balanchi yurmasam, nima bo'ldi, bunaqa qilsa. Bu yerda bizga tashviqot qilishdi, savobli ish ekan, jannatni topadigan ish ekan, shuning uchun shunaqa qildik. Hozir mana qo'shni urush bo'layotgan davlatdagi qo'shni davlatda mashq qilib o'rganyapti urushni. Voy espas, sen o'zi bilasan, bilasanmi? Bir og'iz, ikki og'iz gap bilan ketaversanmi? Ota-onang bu yerda yig'lab yuribdi. Ota-onang yig'lab yuribdi. Otangga aytmabsan, onangga aytmabsan, bola chaqangni tashlab ketibsan, u borgan joying noaniq joy. Kim chorlagan qayerga olib boradi, nima qiladi, shariatga u muvofiqmi, muvofiq emasmi, ikkita musulmon urushyapti. Ikkita musulmon bir-birini qonini to'kyapti, sen qaysinisiga qarshi urushasan? Tezda qayt dedim deydi, tezda qayt. Haqiqat shu. Uchinchisi, dunyo uchun hijrat qilish. Buni asli dastlab dunyo uchun hijrat qilishlik to'g'risidagi hadisi sharif bor. Dunyo uchun hijrat qilganlarga nisbatan salbiy sifatda ishlatilgan. Buni ham noto'g'ri tushunmaslik kerak. Aslida u joydagi maqsad payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratga va'da qilingan jannatni umidida Makka-i Mukarramada moli yurti-yu hamma narsasini tashlab Madinaga ko'chganlarga va'da bergandilar. Madinaga ko'chgan odamlar Alloh va Rasuli uchun hijrat qilgan odamlar. Shunda bir sahoba bir ayolni ish qildi. Makka-i Mukarramadan Madinaga Munavvaraga hijrat qiladi. Madinada bir ayolga sovchi qo'yadi, hijrat qilsang, senga tegaman deydi. Bu odam yo'lga chiqadi. Endi odamlar o'rtasida savol tug'iladi. Ey Allohning rasuli, bu odam ayol uchun hijrat qilib keldi. Bunga ham siz yuqorida aytgan jannat va'dasi bormi degan ma'noda gap-so'z chiqadi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam innamal a'malu binniyat va innama likulli imrin ma nawa fa man kana hijratuhu ila Allohi va rasulihi fa hijratuhu ila Allohi va rasulihi va man kanat hijratuhu lidunya nusibuha aw imro'atin yankihuha deganlar. Kim Alloh va Rasuli uchun hijrat qilsa, uning hijrati Alloh va Rasuli uchun bo'ladi. Ya'ni har bir amal niyatga ko'ra bo'ladi deganlar. Kim dunyo uchun hijrat qilgan bo'lsa, dunyoga ham kelishadi. Xotin uchun hijrat qilgan bo'lsa, xotinga nikohlanadi. Insonning nima maqsadda qilgan hijrati o'sha hijratiga erishtiradi degan ma'noda hadis aytganlar. Bu hadis
İslam maksatlarını turdan biri deydi ulamalarımız. İslam'ını mutlak ifade kıladigan maksatlarını turdan biri. Niyetini ota muhimligiga ifade kıladı. Hicretin dünya talebi doğrusundaki türge ko'p misollarni keltirishingiz mumkin. Halol rizq talabi bilan bir joydan ikkinchi joyga borib ishlash. Niyatni hijrat ma'nosida qilinsa, oila a'zolarini halol rizq bilan ta'minlayman degan niyat qilinsa, albatta bu hijrat deyiladi. Bunda mamlakatdan tashqariga chiqib ishlash ham hijrat ma'nosini belgiladik. Mamlakatning ichida ham, ya'ni botiniy hududlarda ichida ham bir shahardan ikkinchi shaharga borib halol rizq talabini qilishlik ham hijrat deb nomlanadi. Misol uchun deylik, Vohadan poytaxtga kelib ish maqsadida rizq talabida yurgan insonlar yoki vodiydan boshqa bir shaharga borib, ya'ni O'zbekistonning o'zida misol uchun rizq talab qilib yurganlar ham tijorat maqsadida yoki kasb maqsadida yoki dehqonchilik maqsadida harakat qilayotganlar albatta niyatlarini xolis to'g'ri qilishsa hijrat ma'nosini kasb qiladi. Endi shu orada bizni mamlakatimizdan boshqa mamlakatga rizq talabida, dunyo talabida hijrat qilish, ya'ni ko'chish, muhojir bo'lish bilan ba'zi odamlar mamlakatni tark qiladi. Lekin borgan joylarida islomni noto'g'ri talqin qiladiganlarning da'vatlariga aldanayotgan va asl maqsad oilasiga mol dunyo olib kelish, halol rizq olib kelish uchun chiqqan maqsadi o'zgarib, yengilroq yo'l bilan, boshqa usullar bilan ularning taklif qilgan mablag'lariga aldanib, qo'liga qurol olish, jinoiy to'dalarga qo'shilish ko'zga tashlanadi. Bu noto'g'ri talqinning qurbonlari bular. Biroq telefon qilib, men falon davlatdaman, mazza qilib yuribman, savobli ish bor, o'qiyoramiz, o'qiyoramiz, tezda yetib kelsa odamlar ketyapti. Nima bor u yerda, nima qiladi, foydami, zararmi, qanaqa u gap yo'q. Haligi sakratgan odamni ham tayini yo'q. Ketishyapti, borib, yo o'ligi kelyapti, yo o'lganini xabari kelyapti, yo yana qandaydir boshqa bir musibat. Bundan ancha muddat oldin menga yana shu ma'lumoti bor odamlar aytib berdi. Qishloqlarimizdan bir qishloqda 41 ta erkak Rossiyaga ishlagani borishdi. Ishlagani borish ham hozir o'sha ishlash bo'lmay qoldi. U yerga kelib, hamma yoqdan o'ynaqa odamlarni yonlaydiganlar bor. Keladi, pul ko'tarib keladi. Balon bor, piston bor, Alloh uchun kerak, jannatga to'g'ri kirasan. Pulam bo'ladi, qani ketding deydi. Haligi 41 tani bittasi boshini aylantirib Peshavarga boribdi. Peshavar qayerligini bilasizlar. O'sha urushga qurollarni tayyorlaydigan joy. Nima bo'lgan, bilib olmaydi. O'sha 41 ta o'tirgan joyida bitta bomba tushibdi, yo'q. Bitta qishloq erkaksiz qoldi. Yo'q haligi. Agar o'shalarni zarrasi aqli bo'lsa, Rossiyaga nimaga keldik? Ishlagani kelganmiz. Bola boqaman deganman, to'y qilaman, mashina olaman deganman, shu ishimni qilaveray demaydiman. Yoki haligi aytganimizda bir biladigan ilmli odamlar, bir notanish odam kelib bizga mashina gaplarini aytyapti. Biz o'sha tushunmayapmiz, siz nima deysiz demaydiman. Farosat yo'q, aql yo'q, tushuncha yo'q. Mana endi bolalari yetim, xotinlari beva, ota-onalari yig'lagan, o'zlari ko'mildimi, ko'milmadimi Alloh biladi. Undan tashqari, demak, hijratning keyingi turiga ilm talab qilishlik turini qo'shganlar ustozimiz, ilm talabida bo'layotgan har bitta qadam hijrat ajri bilan birga bo'ladi. Ilm talab qiladigan odam hijratsiz ilm qila olmaydi. Tarixdan to bugunga qadar ilm sohiblarini, dunyoda ilm bilan tanilgan barcha insonlarni hayotiga nazar solsak, ular hijrat bilan bog'liq alohida tarixda bobga ega insonlar hisoblanadi. Imom Buxoriyni rahimahullohning hadis to'plashdagi tashabbuslari, harakatlari
İmam Buxoriyning hijrat qilgan shaharlari degan alohida bobda ifoda qilinadi. İmam Buxoriy qayoqqa borganlar, nima qilganlar, shu ma'noda alohida tarixiy yo'l xaritalari bor. Buni ham albatta hijrat deyiladi. Bugungi kunimizda zamonaviy tildagi zamonaviy ko'rinishi mamlakatda muhim bo'lgan mutaxassisliklarni egallashlik uchun ilm talabida ilm o'rganib kelishlik ilm uchun qilingan hijrat deyiladi. Sabr aka, shu o'rinda bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarda savol paydo bo'lishi mumkin yoki ularda shunday tushuncha paydo bo'lgan bo'lishi mumkinki, demak, hozir masalan turli mamlakatlarda turli sohalarda aloqalar boshlanib boryapti, to'g'rimi? Masalan, tibbiyot sohasini qaraylik. Dunyodagi mashhur o'sha tibbiyot akademiyasida yoki tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida tahsil olib, inson salomatligi uchun ertaga kelajakda bir foydali mutaxassis bo'lib o'z mamlakatiga kelib foyda keltiradigan bo'lsa, shu insonlarni, menimcha sizning fikringizga ko'ra, o'sha hijrat qilib borib ilm o'rganib kelgan odamlar safiga qo'shib bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, nafaqat meni fikrim, bu shar'iy asoslarga suyangan gap. Tibbiyot sohasi bo'lsin, mana bugungi kunda dehqonchilik, oddiy dehqonchilikni, ziroatni ham ilmiy asoslari chiqib ketdi. Oddiy urug'chilik ma'nosida juda ko'p mamlakatlardan urug' olib kelishga muhtojmiz. Nima uchun shuni biz o'rganib kelib o'zimiz qilmasligimiz kerak? Biz o'zimizning mamlakatimizda urug' yetishtirib chiqib, boshqa mamlakatlarga urug' eksport qilishlikka nimaga imkoniyatimiz yo'q? Bor. Buni qilishlik uchun ilm kerak. Bu ilm uchun hijrat kerak. Bu hijratni ilm talabiga maqsad qilib chiqqanlar albatta juda katta. Bu bugungi zamonaviy insonning eng yetuk mujohidlari, muhojirlar deb nomlashlikka imkon bor. Qur'on karim, hadis shariflar bunga dalolat qiladi. Ko'p odamlarda yurt millat muhabbati shakllangan. Ba'zi odamlar bo'lsa, mamlakatni tashlab boshqa joyga ilm talabida boradi, mutaxassislikni egallaydi, lekin o'zini yurtiga qaytib kelmaydi. Mana shu odamlarga savob umidida o'zining millatini, rivoji, kelajakni buyuk bo'lishligi uchun qadam qo'yiladigan ishlardan biri o'z mamlakatiga qaytib kelib, mutaxassisligi bilan manfaat foyda berishligini ko'zlashligi kerak. Mana shu maqsadlarni inshaalloh o'rtaga qo'ysa, harakat qilsa, amal qilsa, albatta ilm talabidagi hijratlar misolida sanaladi. O'sha ilm talabidagi hijratning yana bir ko'rinishi bor, buni ibrat safari deyiladi. Ibrat uchun tarixdan yoki qilingan safardan qolgan taassurotlarni ibrat ma'nosida olish uchun qilingan safarlarga ham hijrat deb nomlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda bunga ishora qilgan. Safar qilinglar, sizdan oldingi ummatlarning oqibatlari nima bo'lganligini ko'ringlar, ibratlaninglar degan ma'noda oyat kalimalar bor. Keyin haj safari, bu umra safari, bu ham bir ma'noda ibodat va bir ma'noda hijrat bilan bo'ladi. Hijrat qilmasdan inson haj ham umra ham qila olmaydi. Mana shu narsalarga ham e'tibor berishimiz kerak. Endi hozir dunyo masofadan qisqarib, odamlarning safari ko'payib, bizning odamlarimiz o'sha taraflarga o'qish uchun, ish uchun, sayohat uchun, yana nimalardan bahonalardan borishyapti. Misol uchun hozir Rossiyada juda ko'p odamlarimiz yuribdi. Mana shu yerda o'tirganlarni tanish bilishlarimiz, aka-ukalarimiz, qavm qarindoshlarimiz bor. Bu yerda bizdagi holat yo'q. Bu yerda to'xtab qolam. Hamma guruhlar o'sha yerda. Bu yerdan qochib olgani ham bor, boshqa yerdan kelgani ham bor, o'zidan chiqqani ham bor. O'sha bemazhabligimiz safsatasi bo'lyapti. Yana o'sha odamlarni fikrini buzadigan, dinni qabul qilishda xatoga boshlaydigan guruhlar, shaxslar, kitoblar, ma'lumotlar hamma tarafda turibdi. Bo'lyapti shuni. Ana o'shalar bizdan borganlar ulardan ta'sirlanib qolyapti. Bu yerda narsani o'rganmay kelsa, u yerda ularga kelib, buni va'z qilsa, nasihat qilsa, qo'liga kitob bersa, disket bersa, uni bersa, buni bersa, olib o'qib, demak, bu ekan, buni haqiqatini bilish kerak ekan, biz adashgan ekanmiz deb ularga gapirib kiryapti. Bu yoqqa qaytib o'sha kitobni olib kelyapti.
Bunlar şimdi Katar'da aylandı kaldı. Yine çok konuksuz bir tane geri çıkışıyla sabah oluyordu. Bunlar da o şu ıhtılak çıkışıyla Müslümanların arasında manfaatlar taraflar hususen mahsus kılıp pul yuvarladı. Adam yuvarladı, kitap yuvarladı. Arkadan durup başkaladı. İnternet var, elektron poşta var. Hangisi var? Şundan ayrı safsatalarını kılışladı. Ana şu fikir bulan bizde kesip yine nakulaylık çıkardı. Çekarada kavga çıkardı. Çünkü devlet kanununu çıkarıp koyuyor. O diskette o şu kanunda da mantığından nasanı kurtarıp geliyor. Kitabını kurtarıp geliyor. Demek bunun teşkilinde çıksa bir şey. İşleri var, pul tabağına, torkularına, uykularına, maşine alanına ülket oldu. Ata anası, bala sakası, intizalı bunun kütüp duruldu. Nakit yapan da karar verdi. Karasa, çevrede kovdu, çıktı. Ucudu katta nakul edin. Nihayette ağır mısıyla? Babaki kelin yayınan hicretinin yine manevi turu hakkında sohbet edersek. Hicretinin manevi turu hicretinin muhim turlardan saplanadı. Çünkü uşak hissi, makamdan makamı hicret kılış mavzusu dediği hicret, bu memleketin içtimai ya ki dini haletine bağlıdır. Bu her daim özgürlük türelgen halet. Bugün günümüzde kelimde, hazır ki şeraitimizde bütün dünya memleketleri uzara alakada, diplomatik alakalarda kelişuvlar, ahdlaşuvlar imzalaşken ve bugünkü kunda o'sha payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Makka-i Mukarramadan Madinaga hijrat qilganlari ma'nosi mutlaq to'laligicha ifoda qilinmaydi. Chunki payg'ambar alayhissalotu vasallam Makka-i Mukarramaga qaytib kelganlarida Makkani fath qilganlaridan keyin mashhur hadisda marhamat qilib aytganlarki, la hijrata ba'dan fathin deganlar. Fathdan keyin hijrat yo'q deganlar. Buni ulamolar turli ta'kid qilishgan. Imom Navoviyni o'sha bu Muslim sahihlariga qilgan sharhlari bor. Ibn Hajar Asqaloniyning Fathul Boriy asarlari bor. Buxoriyning sharhiga qilgan shunda ta'riflaganlar. Nima uchun Makka fathidan keyin hijrat yo'q deydilar? Hijrat shu bilan to'xtadimi? Desa ulamolar yo'q, hijrat to'xtamaydi. Hicret devam etedi, lakin Mekke-i Mukarrama Darul İslam, yani İslam memleketine eylengendirin ki şimdi o joydan hicret kılıçlığı yok idi. Hemen Peygamber aleyhissalatu vesselam hemen Medine'ye kesin dini yaptılar indi. Hemen Müslüman halette yaşayışı mümkün diğer memleketlerde yaşayırsın diğer mananı ifade kıladı. Lakin hicret devam etedi diğer de biz hazır uygun gelişimiz gereği bugün manevi hicret hiç kaçan tohtadıydı. Peygamber aleyhissalatu vesselamdan sahabalar soruşken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki el muhaciru men hacere ma nahallahu anhu dediler. Muhacir Allah men kılgen narsalardan hicret kılgen, çetlengen adam dediler. Mana şu manevi hicretini en katta tarifi nebevi tarifi kısaltmadı. Demek ki hicret hem bedeni hem kalbi buluşluğu gerek. İnsan kalbi bilen hem özü Allah haram kılgen narsalardan çiftleştirdiğine hicret deyip namlanıyor. Kur'an-ı Kerim'de hicret kelimesini örgenseyiz, 40'a yakın cöydeki hicret kelimesi, hicret getirişli kelimeler. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a وَرِّجْسَ فَهْجُرْ diyor Allah Ta'ala. Ricizden çiftlenin diyor. Riciz butler. Bud senemlerden çiftlenin diyor manası var hicrette. Çetleniş ne bilen buladı? Hem kalbi hem bedeni buladı. Hem tümbülenen çetleniş buladı. O şey bütünü inkar kılıçlık. Allah'tan başka bir ibadet kılınabilen sanallarını inkar kılıçlık bilen buladı. Başka bir ayette Allah-u Teala Peygamber aleyhissalatu vesselam'a fahcuruhum hecran cemiyle dedi. Onlardan yani batıl taifelerden ya ki buzgunçu tudelerden güzel çetleniş bilen çetlenin. Bu hem kalbi, hem bedeni, hem lisani tin bilen. Bunların barçası
ma'naviy hijratlarni ta'riflarida keladi. Demak, ma'na hijrat qilishlikka har doim muhtojmiz. Bir inson inson axloqiga to'g'ri kelmaydigan noma'qul odatlarga o'rganib qolgan bo'lsa, yolg'on gapirish, fahsh, gunoh ishlarga o'rganib qolgan odam mana shu gunoh, fahsh ishlarni Allohning roziligi uchun tark qilsa, payg'ambar alayhissalotu vasallam aytgan eng yaxshi muhojir hisoblanadi. Ya'ni bir gunohni tark qilib, o'sha gunohni qaytib qilmaslik uchun ma'naviy ma'noda undan chetlanish o'sha gunohlarni qilmagandek qiladi odamni. Hammasini kechiradi Alloh taolo. Haj ham shu qabul bo'lgan haj o'zidan oldingi gunohlarni kechiradi. Ya'ni u Alloh va banda o'rtasidagi gunohlarni kechiradi. Lekin banda bilan o'rtasida moddiy oldi-berdilar bo'lsa, ularni albatta ado qilib qo'yish kerak hisoblanadi. Ma'naviy hijratning o'ta muhim ekanligi islom shariatida doim ta'kidlanadi. Odatda o'sha ma'naviy hijratning ahamiyatini soyada qoldirib, o'zlarini o'sha mamlakatlarini vayron qilishlik uchun hijrat kalimasidan foydalanayotgan buzg'unchi toifalar o'zlari talqin qilayotgan noto'g'ri ma'nodagi hijratni birinchi sahnaga olib chiqishga harakat qilishadi. Nima uchun? Chunki asl hijratni noto'g'ri talqin qilish oqibatida odamlarning fikrini buzishga, ularni shaxsiy va siyosiy maqsadlariga xizmat qildirishga harakat qilishadi. Bularni ilm asosida bayon qilib borishimiz va buni ilmiy asosda o'rganib, noto'g'ri talqindan doim ehtiyot bo'lib turishimiz lozim hisoblanadi. Aynan mana shu harakatlar borasida va ularni aslida kim ekanligi to'g'risida marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ham fikrlari bor. Marhamat, keling birgalikda shuni tomosha qilsak. Hozirgi paytda axborot vositalari turli tuman bo'lib ko'payib ketdi. Avval kitob o'qisa yetarli edi. Hozir endi internet chiqdi. Elektron pochta chiqdi. Ijtimoiy tarmoqlar chiqdi. Yana shunga o'xshagan turli aloqa vositalari chiqib, endi kelib bu yerga ovora bo'lmasdan haligi odamlar tashqaridan turib bizni odamlarni boshini aylantirishni boshlashdi. O'zimiz zamonda o'zimiz tilda gapiradi, majenda ketgan. Lekin u yoqda yuribdi, o'shalarga malay bo'ldi, oylik olyapti, nimadir qilish kerak. Qator saytlarni ochdi. Elektron pochtalarni tanishdi. Bu yerda vakillari bor, xabar yuboradi. Bir daniga odamlarni ichida g'alati gaplar qo'zg'alib qoladi. Domlalardan so'rashib qoladi, ayollar g'irillab qoladi u yoq bu yoqqa. Nima ekan deb surishtirsangiz, o'sha elektron pochtadan u yoqdan buyruq kelgan bo'ladi. Bitta misol. Yaqin orada qo'shnilar qilib aloqa qilganlar bitta toshkentlik ayolni o'zlarini sirtmog'iga eltishgan. Ayolni eri bor, ikkita bolasi bor, ota-onasi bor, qaynona qaynotasi bor, hamma yo'g'i bor. Gapirib-gapirib biz tarafga kelgin deb haligi ayol hammasini tashlab bilakka olib kelgan. Bu yoqdagilar bilmaydi. Eri ham bilmaydi, ota-onasi ham bilmaydi, qaynona qaynota ham, ikki bola ham qolgan. U chaqirganni oldiga borsa endi nimaga tegasan debdi. Eri bor xotini. İkide orası var patenle. Bir okuyan damlamızı eti yaptı. Yani sen uyardan kuluk geldin. Hani Allah'ın manga teslim bulur verdi de başını eğlendi geldi. Bu ne var ya? Kaysa Müslümançılık bu. O Müslüme ayol yerini ruhsatsız seferde çıkışı mümkün mü? Ata anasını ruhsatsız seferde çıkışı mümkün mü? İkide oranı yo'ldagini tashlab ketib olishi qaysi musulmonchilikka to'g'ri keladi? Musulmon ayol bir yurtdan ikkinchi yurtga mahramsiz safar qilishi mumkinmi? Qanaqa bo'lgan bu? Qanaqa islom bu? Qanaqa odamgarchilik bu? Ming afsuski shu bo'lyapti. Abu aka, marhum ustoz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining fikrlarini eshitdik.
Hazrat aytganlaridek, ayrim guruhlar borki, bugungi kunda ularni marjalarni O'zbekistonga olib kirish va tarqatish taqiqlangan. Bu O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi dinshunoslik ekspertizasi bo'limi tomonidan aynan bularga xulosalar beriladi. Va shu bilan biz teletomoshabinlarga eslatib o'tmoqchi edik. Tohir Yo'ldosh, Abdulloh Buxoriy, Abdulloh Zufar, Abu Saloh va shunga o'xshash o'zimizdan bo'lgan, ya'ni o'zbeklar chet davlatlarga chiqib olib, o'sha turli studiyalar ochib, bugun o'sha sof islom ta'limotlariga zid bo'lgan o'zlarining manfur maqsadlarini amalga oshirish yo'lida noto'g'ri talqinlarni qilib, yoshlarni to'g'ri yo'ldan adashtirishga harakat qilishyapti. Va biz teletomoshabinlarimizga ularni mavzularni eshitmasliklarini, agar eshitib shu telefonda yoki qandaydir bir aloqa vositalarini saqlaydigan bo'lsalar, albatta bu javobgarlikka tortilishini eslatib o'tmoqchi edim. Balki keling shu o'rinda firqalangan guruhlar tomonidan qilinayotgan talqinga ham e'tiborni qaratsak ma'qul. Odamlar, ayniqsa musulmon yoshlarning O'zbekistonni tashlab ketishga majbur qilayotgan omillar, buning sababi nimada ekani haqida fikr yuritamiz. Agar lo'nda qisqacha aytadigan bo'lsak, O'zbekistonda hozir omma yoshlar uchun islomiy bilimlarni olishga hech qanday sharoit yo'qligi. Bu shunda ko'rinadiki, yoshlarning ayniqsa ommadan Qur'on ikanini o'rganishlari, islom dinini o'rganishlari uchun mutlaqo sharoit yaratib berilmagan. Yana mana ko'rib turibmiz, hijrat sabablari deb sanab chiqqan bu insonlarning sabablari shar'iy asoslarga mutlaqo suyanmagan sabablar. Shariatda hijratning o'sha eng yuksak cho'qqisi, hijrat qilishlikdan jannatni qasd qilishlik, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Makkadan Madinaga qilgan hijratlari maqomini olishlikda bu sabablarning birortasi ko'rsatilmagan. Balki ulamolarimiz barcha fiqhiy kitoblarimizda hijratning tarixida al-xuruju min dari kufri ila dari islam deyishgan. Bu kufr mamlakatidan islom mamlakatiga o'zining dinini olib qochishlik. Ya'ni shunday bir mamlakatga tushib qoldingizki, u joyda e'tiqod erkinligingizga bosim bor. Sizni musulmon holda yashashlikka imkoniyat berishmayapti. Hatto joningizga qasd qiladigan darajada bo'lyapti. Ana o'sha o'rinlarga aytilgan. Fuqarolarimiz din ittifoq aytishadiki, qaysi bir yer, qaysi mamlakat islom fotihlari tomonidan fath qilingan bo'lsa, u joy qaytadan yana kufr davlatiga, kufr mamlakatiga aylanmaydi. Mana shu ta'rifga ko'ra, bizning O'rta Osiyo mamlakatlari musulmon mamlakat hisoblanadi. Bu mamlakatdan mana bu yosh bolalar yoki noto'g'ri talqin bilan o'zini jinoyatini oqlashga urinayotgan odamlar sabab qilib ko'rsatayotgan narsa bilan hijrat qilishlik yo'q. Chunki musulmon mamlakatdan ko'chib ketishlik yuqorida islom fiqhida kelgan matnlarni birortasiga tushmaydi. Yana buni teskari talqinini bular amalga oshirishyapti. Diniy ta'lim to'g'risida. Diniy ta'lim o'zi aslida oson ish emas. Din ilmlaridan tashqari boshqa ilmlar ham oson ish hisoblanmaydi. Odatda diniy ta'lim yo'q deydigan odamlarning aksarlari ilmga u qadar bardosh etmaydigan odamlar bo'ladi. Ilm mashaqqat, harakat, vaqt va ko'p narsadan voz kechishlikni talab qiladi. O'sha narsalarni amalga oshira olmaydigan odamlar osongina bu joyda diniy ta'limga baho yo'q degan bahonani orqa surishadi. Hozir diniy ta'limga bahona, ya'ni diniy ta'lim yo'q degan bahona kulgili. Bugungi kunda diniy ta'limni har sohasini har imkoniyatda olish imkoniyati bor. Xususan rasmiy suratda O'zbekistonda diniy ta'limga katta harakat bo'lyapti. To'g'ri, ehtiyoj ko'p, ehtiyojni qondirmasligi mumkin, lekin bu degani diniy ta'limda to'siq bor degani emas. Hazrat ustozimizni har sohada islom diniga taalluqli xoq u aqida bo'lsin, xoq fiqh bo'lsin, xoq odob, xoq usva, oila masalalari bo'lsin, hammasiga tegishli kitoblar bor. Ularni o'qib o'rganib borishlik diniy ta'limga kiradi. Hech kim buni taqiqlamaydi. Sen marhum hazrat shayxni tafsiri xilof kitobini o'qibsan deb hech kim jinoiy javobgarlikka tortmaydi.
bu O'zbekistonda bunga o'xshagan narsalarni chetga chiqqandan keyin ataylabdan yomon ko'rsatib, O'zbekistonda shunaqangi tazyiq bor deyishdan o'sha odamlarning moddiy yoki qandaydir dastakka ehtiyoji borligini bahonasi xolos. Ular bu gaplarni gapirib, o'zlarining jinoyatlariga bu narsalarni bahona qilib ko'rsatishyapti. Aslida bu to'g'ri baholar emas. Albatta, Abror aka, mana yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, bilim ta'lim borasi yaratilgan imkoniyatlar. Bu borada bugungi zamonni talabdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, turli saytlar bor. Masalan, o'sha maqom ustoz Sheyx Muhammad Muhammad hazratlarining islom.uz portali bor. Yoki O'zbekiston musulmonlar idorasining muslim.uz yoki to'g'ridan-to'g'ri savol-javoblar bilan bog'lanishdan amalga oshishi mumkin. Bu ham albatta diniy ta'limga kiradi. Qandaydir insonga savol tug'iladigan bo'lsa, savol berib, javob olib, u yerdan diniy ehtiyojlarini qondirishlari mumkin bo'ladi. Va siz yuqorida so'zingizda tilga oldingizki, dorul kufr, dorul islom degan yoki dorul ahd, dorul sulh degan so'zlar quloqimizga tez-tez chalinyapti. Keling, mana shularga qisqacha bir ta'rif berib o'tsangiz, shu yerda bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimizda bu so'zlar haqida bir batafsil ma'lumot hosil bo'lsa. Yaxshi o'rinli savol berdingiz. Hijrat va jihod mavzulari va shunga o'xshagan yana bir qancha mavzular bor. Bular mamlakatlarni hukmiga bog'liq bo'ladi. Masalan, ba'zi mamlakatlarni dorul kufr deb nomlangan shar'iy istilohda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni hijratga undagan asosiy sabablardan biri Makka mukarramaning dorul kufr ekanligi sabab bo'lgan. Mushriklar deganlar bo'lgan, mushriklar sahobalarni iymon keltirgan musulmonlarni o'ta qattiq tazyiqqa olishgan va bu tazyiqning oqibati jonlariga qasd qilishgacha borgan. Mana bu paytda o'sha kufr bo'lgan mamlakatdan islom bilan musharraf bo'lgan, munavvar bo'lgan Madina munavvariga ko'chishgan. O'sha dorul kufr deb nomlanishiga sabab bo'lgan ta'riflardan biri. Dorul kufr qanday mamlakat bo'ladi? Islomga oid bo'lgan amallar tamomiyda to'xtatilgan va bunga umuman ruxsat berilmagan joylar va islom fotihlari tomonidan fath qilinmagan yerlar dorul kufr deb ataladi. Bu tarixdan kelayotgan istilo. Endi hozir shunday davrga keldik. Bugungi davrda ulamolarimizning aksarlari aytishadiki, dorul kufr degan mamlakat hukmini oladigan mamlakat qolmagan. Nimaga? Chunki islom bilan fath bo'lgan mamlakatlarning barchasi dorul islom deb nomlanadi va dorul kufr deb nomlangan mamlakatlarda musulmonlar ahdnoma bilan, kelishuv bilan yashaydi. O'zaro diplomatik aloqalar bor, ularning elchixonalari musulmon yurtlarida bor, bizning elchixonalarimiz o'sha mamlakatlarda bor. Buni nima deb nomlanadi endi? Dorul ahd degan, ahdlashilgan davlatlar. Ular bilan o'rtada ahdnomalar bor ekan, ular bilan insoniy muomalalariga, savdo sotiq bo'lsin, oldi-berdi bo'lsin, madaniy, ya'ni aqidaga e'tiqodga zid bo'lmagan madaniy oldi-berdilar bo'lishiga ijozat bor. Demak, bu o'rinda ham islom nomi bilan o'zlarini jinoyatlarini xas qo'shlashlik uchun dorul kufr, dorul islom kalimalarini ishlatishlikda ehtiyot bo'lish kerak. Buni ishlatayotgan odamlardan ham ilmiy asos so'rash kerak. O'sha O'zbekistondan deylik, biz voqealikni misol keltiraylik. Hijrat qilishlik vojib. O'zbekistondan hijrat qilmaganlar gunohkor bo'ladi va hatto kofir bo'ladi degan odamlar mutlaq islom shiorlariga, islom matnlariga qarshi chiqayotgan odamlar. O'zbekiston aholisi 95%dan ortiqi musulmon. Va bu o'lkada, bu mamlakatda islomning barcha rukunlari, 5ta rukuni bor islomni, emin erkin oshkor amalga oshirilyapti. Men musulmonman desangiz tazyiq yo'q. 5 vaqt namozini o'qiyotganlar xohlasa uyida, xohlasa masjidda namozini o'qiyapti. Masjidlarimiz ochiq. Ramazon muborakda 30 kun Ramazon ro'zasini tutishlikka imkoniyat bor. Hayit bayramlarimizni bayram qilib nishonlashlikka davlat tomonidan e'tibor qaratilyapti. Zakotini beradigan odamlar zakot vaqf diniy idora tomonidan vaqf ishlari amalga oshirilyapti. Bu moliyaviy ibodatlar. Undan keyin haj. Haj saviyasi O'zbekistonni tashkil qilgan turistik, ya'ni bu hajga, umraga
borib kelishlik saviyasi boshqa mamlakatlar havas qiladigan darajada. Buni bu mamlakatlarni kimda kim dorin kushur deyotgan bo'lsa, mamlakatni boshqa odamlarga sotish uchun bozorga olib chiqayotgan odamlar deyiladi. Ulamolar tomonidan. Nima uchun musulmonlarning yerini kofirlar yeri deb aytishlikka jur'at qilyapti odamlar? Nimaga bu xiyonatni qilishyapti? Axir o'zining yerini, yo'q bu bizning yerimiz emas, bu kofirlarning yeri deyishlik aynan o'zining millatini, yurtini, vatanini sotishlik hisoblanadi. Bu juda ham xatarli, xavfli tushuncha. Undan tashqari Dorul Harb degan tushuncha ham bor. Dorul Harb bu urush vaziyatidagi mamlakatlar. Harb harbiy so'zi shundan olingan, urush ma'nosini beradi. Urush vaziyati bo'lib turgan mamlakatlardan ham agar u buzg'unchilikka, umuman insoniyatni inqiroziga sabab bo'ladigan urushlar bo'layotgan bo'lsa, darrov tashlab chiqib ketish kerak. U joyda qurol ko'tarishlik o'sha buzg'unchilikni yana olovlantirishga sabab bo'ladi, bunga yordam bermasligi kerak. Demak, mamlakatlar to'g'risida bu tushunchalar islomning shiorlari, matnlarida alohida ta'kidlab qo'yilgan hijrat, jihod bahonasida bu kalimalardan o'zlarini shaxsiy tushunchalarida foydalanayotganlarni mana shu kalimalarni ishlatayotganlariga aldanmasligimiz kerak. Kim dorul kufrdan hijrat qilish vojib bo'ladi desa, darrov taniqli, ishonarli imomlarimiz, ulamolarimiz, peshvolarimizdan buning asl mohiyatini so'rab bilib olishimiz kerak. Avvalo aka, bugun ko'rsatuvimizda hijrat, uning lug'aviy ma'nosi, istilohiy ma'nosi, shar'iy ma'nolari, turlari haqida atroflicha ma'lumotga ega bo'ldik. Va shu narsani anglab yetdikki, hijrat so'zi doimo, demak, o'sha jihod so'zi bilan yonma-yon zikr qilinadigan tushunchalar atamalar qatoriga kirar ekan. Bugungi ko'rsatuv yuzasidan xulosangizni eshitsak, marhamat. Umumiy ma'noda jihod bilan hijrat doim yonma-yon yuradi. Haqiqiy hijrat, haqiqiy muhojir kim? Alloh harom qilgan narsadan chetlangan odam. Alloh harom qilgan makonlardan chetlangan odam. Alloh harom qilgan axloqlardan chetlangan odamni muhojir deyiladi. Bunga hayotimizda ham, borligimizda ham barcha misollarni olishimiz mumkin. Ota-onaga noto'g'ri gaplarni gapirish, ularga nisbatan yomonlik qilish, mehmon kelgan mehmonga noto'g'ri muomala qilish, bular hammasi Alloh harom qilgan, qaytargan ishlar. Qo'ni-qo'shniga yaxshilik qilmaslik, misol uchun ustozga beodoblik qilishning misollar juda ko'p. Bularning barchasini tark qilsa, chetlansa, imkoniyati bo'lib turib bularni qilmasa, muhojir savobini oladi. Endi bu amallarni amalga oshirishlikda inson bor imkoniyatlarini safarbar qilish kerak. Biz avval nima degan edik? Barcha imkoniyatlarini maqsad sari yo'naltirgan odamni mujohid deyiladi. Demak, yaxshilik qilishlik uchun qandaydir kuch-quvvat kerak. Yaxshilikka qilishlikda yomonlikdan tiyinish ko'zga tashlanadi. Yomonlikdan tiyinishni hijrat deyapmiz, o'sha yaxshilikni amalga oshirishlikdagi harakatni jihod deb nomlayapmiz. Bu siyosiy ma'nodagi xos jamoalarga tegishli bo'lgan ma'nodagi jihod va hijratdan umumiy ma'noda hammamizga tegishli jihod va hijratning ma'nosi davomiyligiga dalolat qiladi. Bundan tashqari ko'rsatuvda e'tibor bergan bo'lsangiz, asosiy noto'g'ri talqinga chaqirayotgan guruhlar o'zlarini da'vatchilar deb nomlashadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'g'risida qancha hadislar rivoyat qildi, fitnalar bo'lishligi. Fitna hozirgi kunimizda lug'at ma'nosida ajnabiy tilda provokatsiya deb nomlanadi. Provokatsiyaga olib boradigan ishlarni fitnalar deyiladi o'z aslida. Odamlarni junbushga keltirish, o'zaro bir-birlariga adovat qo'zg'ash, qatl, birovning molini halol sanash, qonini halol sanash, bularning barchasi fitna mavzulariga oid. O'sha fitna davrlarida jahannamga chaqiruvchi da'vatchilar bo'ladi degan ma'noda hadislari bor. Ya'ni ular jahannam eshiklari oldiga o'tirib olib, odamlarni o'ziga chaqiradi.
Kim ularga ijobat qilsa, fitnaga tushadi. Fitnaga tushgan odam oqibat jahannamga ketadi degan ma'noda tahdidlar bor. Shuning uchun bu fitnalar shunaqangi odamlarni g'alayonga keltiradigan, asl mohiyatdan chalg'itadigan vaziyatlarda bunaqangi da'vatchilarni qo'shtirnoq ichidagi da'vatchilarning chaqirig'idan ehtiyot bo'lish kerak. Biz ishonchli ulamolarimizni tavsiyalariga ularning asl mohiyatga tegishli matnlarga bergan ma'nolariga quloq solishimiz kerak. Bu ham bir ma'noda hijrat va bir ma'noda jihod hisoblanadi. Chunki noto'g'ri talqin bilan odamlarni qiziqtirib chaqirayotganlardan chetlanish hijrat bo'lsa, o'shalarni chaqirayotgan ishlariga bormaslik va ulamolarimizning aytganlariga amal qilishlik bir ma'noda jihod ma'nosini beradi. Suhbatlarimiz chiroyli bo'lishi mumkin. Odamlarni ko'zidan yosh chiqadigan gaplar gapirish mumkin. Qoyil qolib ertaga 3 kun 4 kun gapirib qolanchi boplar deyapmiz, zo'r qildi deyish mumkin. Lekin shu gap gapligicha qolsa buni nima foydasi bor? Hech bo'lmasa bitta suhbatdan bitta so'zni olaylik amalga. Mayli hammasini qilolmasmiz. Lekin man bundan ekanman, mana shu nuqtani bilmas ekanman. Shunga bir amal qilay deb ko'chaga chiqib, shunday amal qilaylik, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana shunda haligi aytayotgan axloq ma'nosi ko'tariladi. Qalbimiz isbotlanadi. Nafsimiz jilolanadi. Yomonlikka tortmaydi bizni. Hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakunlaymiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana suhbatimiz yakunlandi. Ko'rsatuv hijrat borasida qisqa-qisqa misollar bilan, qisqa-qisqa dalillar bilan imkon qadar yoritishga harakat qildik. Xato nuqsonlarimizni Alloh subhanahu va taolo afv qilgan bo'lsin. Haq yo'lga bizlarni, qadamlarimizni sobit qilsin. Savol-javoblarimiz to'g'risida biroz to'xtalishimiz mumkin inshaalloh. Tepada yuqoridagi savollarga qisqa-qisqa qo'ldan kelgancha imkon qadar yozma javoblarni berishga urindim. Ba'zi savollarni og'zaki gapirishlikka ehtiyoj bor. Hozir esimga tushsa aytaman. Yuqorida masalan Nodir Ishburiyev degan birodarimiz qaysi domlaning ma'ruzasini eshitaylik degan savolni beryaptilar. Bu savol juda ko'p. Ko'p juda har doim iloji borsa suhbat davomida bunga o'xshagan narsalar savollar berilardi. Biz imkon qadar javob berardik. Islom dinining ta'limoti avvalo suhbat eshitib bilan ya'ni hosil bo'lmaydi. Suhbatlar albatta yaxshi. Mana Hazrat rahimahullohning oxirida aytgan gaplari ko'rsatuvning umumiy xulosasini oxirgi mag'zini qaymog'ini chiqarib beryapti. Hazrat aytayaptilarki, eshitgan suhbatlarimiz go'zal chiroyli bo'lishi mumkin, hatto ko'zimizdan yosh chiqishi mumkin. Gaplarni juda chiroyli terib, balog'at fasohat bilan gapirishimiz mumkin, lekin bularga amal qilmasak nima bo'ladi? Shu suhbatdan bitta o'zimizga manfaat olmasak, shu suhbatdan bitta ummat uchun, millat uchun foydali narsalarni o'rganmasak, unga amal qilmasak, bu gapni nima foydasi bor degandek gapiryaptilar. Hazratdek zot. Bu o'rinda e'tibor berish kerak bo'lgan narsalar shu, ya'ni ilm olishlik jiddiyat talab qiladi. Ilmni boshlang'ichi bor, o'rta maqomi bor, yuksak saviyadagi ilm olishlik maqomlari bor. Buni asta-asta oldingizdagi bor ilmlarni, hol ilmlarini o'rganish bilan oldinga yuriladi. Inshaalloh sekin-sekin saviya oshib borib, savodsizlikka barham beriladi. Islom ummatining tushgan mavqifi, islom ummatining ixtilofdan zaiflik darajasiga olib kelgan narsaning asosi dindagi shar'iy nuqtai nazardagi saviyaning sayozlashib ketganligi deydi ulamolarimiz. Islom ummatining diniy ham dunyo maydonidagi ilmiy saviyasi
yaxshi maqomga ko'tarilsa, bu ummat ilohiy ta'limot qo'lida bor, ilohiy yo'llanma qo'lida yo'l xaritasi bor ummat bo'lganligi uchun har davr, har zamonda butun xalqlarning ustozi, peshvosi, butun xalqlarning odili, adolatlisi, vasatiyasi bo'lishligiga nomzod ummat. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas degan. Sizlar odamlarning, insonlarning eng yaxshisi sifatida chiqardinglar. Ya'ni bu ummatni Alloh subhanahu va taolo o'zi guvohlik berib, boshqa ummatlar uchun qasd bilan chiqarilgan, boshqa ummatlarning hidoyati, boshqa ummatlarga hujjat, shohid, guvoh uchun chiqargan ummatmiz biz. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak. Nima bilan biz bu fazilatga erishdik desa, ya'ni amr ma'ruf qiladilar. Ya'ni yaxshilikka buyuramiz biz, yomonlikdan qaytaramiz va Allohga iymon keltiramiz. Mana bu sifatlarimiz bilan, demak, ummatlar ichida, avvalgi ummatlarning nabiylari havas qiladigan ummat sifatida shakllanamiz. Demak, bunga asos nima? Ilm. Ilm endi hali yuqori aytganimizdek, falon domlani eshitib olim bo'lib qolish qiyin. U domlani eshitganingizda sizda biroz ilmga bo'lgan targ'ib bo'lishi mumkin. Domlalar sizni ahli ilmlikka, ilmga targ'ibga tashviq qiladi xolos. Ilm o'tirib olinadigan narsa. Tibbiyotni o'rgan deydi, misol uchun. Falon domlani eshitsangiz ham tibbiyotni o'rganing, sizda qobiliyat bor desa, endi bo'ldi, shu o'rganing degan gapga amal qilishimiz kerak. O'rganing degan gapga amal qilishimiz kerak. Uni uchun o'rganadigan, mutaxassislik yetishtiradigan joylarga harakat qilishimiz kerak, urinishimiz kerak. Bu ham oson bo'lmaydi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqda falon domlani eshitishga ijozat yo'q ekan, fiston ilmni olishlikka imkoniyat yo'q ekan, nima qilaylik degan savol berayotgan odamlarga hurmatimni saqlagan holda aytaman, to'g'ri savol emas. Ilm mashaqqat. Ilm ba'zi bir narsalardan voz kechishlikni talab qiladi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun va ma tunfiqu min khayrin fa innalloha bihi alim deydi Alloh taolo. Hargiz yaxshilikka yetisha olmaysiz, o'zingiz mahbub ko'rgan, o'zingiz yoqtirgan narsalardan voz kechmaguncha yaxshilikka erisha olmaysiz deydi. Mana shu yaxshilikka erishish dunyo matolarida, dunyo lazzatlari, kafe yurish, odamlar bilan osh yeb to'planib o'tirish, g'ibatlashish, gaplashish, toqqa chiqish, boshqa narsalarni yig'ishtirasiz ilm o'qimoqchi bo'lsangiz. Yuqorida Abdul Hakim degan bir profildan birodarimiz aytibdilar, qayoqqa hijrat qilib o'qishim kerak deyaptilar. Bu savollar ham nisbiy savollar. Savol berayotgan birodarimizga yana qaytib aytaman, hurmatimni saqlagan holda aytamanki, nisbiy savol bular. Sizni shaxsiyatingizni bilmasdan, sizni tashqaridan turib, ya'ni ijtimoiy tarmoqda bergan savolingizga ko'ra sizga 100% maslahatni berib bo'lmaydi. Nima berishimiz mumkin? Ilm o'qing degan gap aytiladi. Qayerda o'qiyman, qanaqa qilib o'qiyman, qandoq qilib o'qiyman degan gaplarga ustozni oldiga borib, tizzangizni bukib o'tirib, cho'kkalab o'sha yerda ochlik, riyozat, mashaqqat, ko'p narsalardan voz kechib ilmga harakat qilasiz. Ana shu bilan ilm ro'baroga chiqadi. U ham 10 kun, 15 kun, 20 kunda bo'lmaydi. 10 yil, 15 yil, 20 yillab o'qiydi bu ilm talabidagi odamlar. Shunda bir xulosaga keladigan ahli ilm bo'ladi. Agar shu ilmga hayotini bag'ishlasa. Bo'lmasa, o'zingizni kasbingizga tegishli, halol, haromga tegishli masalalarni o'rganib, har bir holatingizda shariat nuqtai nazaridan nima halol, nima haromligini bilib, shu asosda hayot kechirsangiz ham malomatga qolmaysiz. Asl ilm Allohdan qo'rqish. Asl ilmga amal qilinganda u ilm insonga barakot beradi. Aytilayotgan gaplaringiz ham ta'sir qilishligi uchun u aytayotgan gapingizga amal qilgan bo'lishingiz kerak. Saraflarda bir ajoyib hodisa bor. Imom Abu Hanifa radhiyallohu anhu juma kunlari xutbaga chiqib xutba qilsalar, qaysi mavzuda xutba qilsalar, o'sha mavzuga tegishli hodisalar rivojlanib kun mavzusiga aylanib ketar ekan. Shunaqa fasohat, shunaqa balog'at, shunaqa ilmiy asosga, vazinga ega gap gapirar ekanlarki, juma xutbalarida Abu Hanifaning suhbatini eshitgani falon joylardan kelishar ekan.
Shunda Kufa ahlining qullari kul. Hojasida xizmatkor u davrda bor quldorlik. Yig'ilishib Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning oldilariga kelib iltimos qilishibdi. Ey shayx, ey imom, juma xutbalaringizda qul ozod qilishlikning fazilati to'g'risida suhbat qilsangiz, o'sha suhbatdan zora bizning hojalarimiz ta'sirlanib bizni ozod qilishsa deb iltijo qilishibdi, rajo qilishibdi, iltimos qilishibdi. Abu Hanifa bo'pti debdilar. Qullar xursand. Ular o'zlari juma kuni xutbani eshitamiz deb juma namoziga kelishsa, Abu Hanifa bu safar qul ozod qilish haqida gapirmadi. Qullar kutgan. Hayron bo'lishibdi Abu Hanifa imom. Menga bizga gapiramiz deganida nimaga jumada gapirmadi? Endi biz qulmizda. Qulli gapi eshitilib ham qo'yilaveradi, esdan ham chiqib ketaveradi degan turli xayollar, gap-so'zlar, mishmishlar bo'pti. Keyingi jumada Abu Hanifa radhiyallohu anhu qul ozod qilishlik to'g'risida shunday fazilatlari borasida suhbat qildilarki, xutbadan chiqishlariga Kufa ahlining bir qancha boylari qul ostidagi qullarni ozod qilibdi. Ozod bo'lgan qullar xursandligi boshi osmonga yetib Abu Hanifaning oldiga kelishib, "Ey imom, sizga biz oldingi jumada qul ozod qilishlik borasida iltimos qilgan edik, gapiraman degan edingiz, gapirmadingiz. Keyin bir xutba o'tkazib, endi gapirdingiz jumada. Nima sababdan avval esingizdan chiqdimi?" deganda, "Yo'q" dedilar. "Esimdan chiqqani yo'q, lekin qul ozod qilishlik to'g'risida gapirishdan oldin o'z hayotimga e'tibor qildim. Men hayotimda qul ozod qilmagan ekanman. Shuning uchun biroz mablag'im yetmaganligi uchun bozorga tushib qul sotib oldim va shu hafta ichida o'zim qul ozod qildim. Sotib olgan qulimning ozod qilganimdan keyin bu haqida gapirishga o'zimda haqlik, mas'uliyat his qildim. Ana o'shaning uchun bugungi suhbatim shunqadar ta'sirli bo'ldi. Shuning uchun shuning samarasi o'laroq bunga odamlar amal qildi dedilar. Ha, ilmga insonlarga aytayotgan paytingizda yetib borishligi, ular sizning olgan ilmingizdan foyda olib, unga amal qilishligiga turtki bo'ladigan narsalardan biri o'zingiz aytayotgan gaplarga amal qilishingiz. Lekin hargiz ilm haqida gapirayotgan odamni o'zing amal qilgansanmi deb birovga qo'lingizni bigiz qilib ko'rsatishingiz emas ilm odobi. Siz bilmaysiz kim qanday amal qilayotganini. Bu xitob har bir insonning o'zining shaxsiyatiga qaratilgan. Sizga qaratilgan, menga qaratilgan. Har bir inson o'zi uchun o'ziga o'zi savol berish kerak. Men aytayotgan gapimga amal qila oldimmi deyish kerak. Men bu gapni gapirishlikka haqlimanmi deyish kerak. Agar shu suhbat mana shu mezon tarozi hammamizda bo'lganda edi, gapimizdan ko'ra amalimiz e'tiborliroq, ko'proq bo'lardi. Bugun ko'p gapirishligimizning sababi amal qilishligimiz biroz orqaga qolganligi uchun. Yuz yo'q, troll profil bilan kirib olganda qo'rqoqsan sen, sen amal qila olmaysan deyotgan odamlar bir o'zlariga qarashsa, aslida qo'rqoqlik haqida gapirishga xijolat qilishlari kerak. Ular qo'rqqanidan yuzini berkitib olgan. Ehtiyot chorasi undan bundan deydi. Xo'p, ehtiyot chorasini nima uchun qilgansiz? Qo'rqqaningiz uchun. Shundoq ekan, sizni ehtiyot chora bilan qilib yurgan ishingizni hech kim tanqid qilmayapti, gap yo'q. Ehtiyotingizni qiling. Ehtiyot chorangizni amal qiling, lekin yuzi ochiq turgan odamlarni qo'rqoqlikda ayblamang, xijolat qiling. Bu gap o'zingizga qaratilgan gap. Salaf ulamolarning saviyalari, ilmiy ma'nodagi maqsadlari bilan bugungi holatimizni solishtirishimiz kerak va salaf ulamolarimizning axloqlariga, xulqlariga ergashishimiz kerak. Shuning uchun ilm o'rganishlikda falon ilmni o'qib eshitib o'rgansam bo'ladimi, piston domlani o'qib eshitsam bo'ladimi degan gap nisbiy gap, doim buni eslatib keldik. Hammani ham eshitish mumkindir, lekin ilm bu faqat eshitishlik bilan bo'lmaydi. Ilm o'sha eshitayotgan paytingizda sizni ilmga yo'naltirishligidan foydalanasiz, lekin ilmni o'tirib o'qiysiz. Hamma sohaning sunnati shu, odati shu. Alloh taolo bizlarni ilmga amal qiladigan, haqni bilib, haqqa ergashadigan,
botinni tushunib undan saqlanadigan ummat bo'lishimizni nasib qilsin. Savollarimiz qo'ldan kelgancha javobladik. Inshaalloh keyingi suhbatlarimizda yana astoydil gaplashamiz. Bugun menimcha yetarlik shu mavzuga aloqador savol-javoblarga bot kanallarimizda ham ishoralar berganmiz. Alloh nasib qilsa, umrimiz yetib tursa, bu suhbatlarimizni yana davom ettiramiz. Haq subhanahu va taolo suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.